Oilaviy mojaroga bordik. Nima mojaro desak, endi 5 yil 6 yillik o'sha muammo, janjal oxiri taqalib kelgan. Qaynana aytibdi, qo'lini bigiz qilyapti-da, "Ey o'g'il" deyapti, "Ey bola" deyapti. "Mana buningni yo'qot, qurit" deyapti. "Buningni qurit" deyapti. "Mani ko'zim ko'rmasin, buni tezda talog'ini qilasan, 3 talog'ini berasan oldimda" deyapti. Men aytaman ki, "Yo'g'a, nima gap? Nima muammo? Nima xotining xiyonat qildimi, o'g'irlik qildimi, nima jinoyat qildi? Nima gap desam?" Kambag'al oilani qizi aybi shu deyapti. Qolgan hech qayerida aybi yo'q. Xizmati, butun samimiyati, hurmati joyida. Nima, kambag'allik qizi bo'lsa odam emasmi u? Boylarning qizini ko'ryapmiz-u, nimalar qilib tashlayapti? Qanaqa qorishtirib tashlayapti, bulg'ab tashlayapti, rasvosini chiqarib tashlayapti hamma yog'i, oyoq osti qilib. Nima, ular osmondan tushgan kambag'allik qizi yer ostidan chiqqanmi? U odam emasmi bu? "Ey bola" deyapti. "Gapni ko'paytirmagin. Ona rozi, Xudo rozi" degan. "Jannat onalar oyoq ostida" deganda bir mahal hadisga qarab ketyapti. Men aytdim, "To'xtang" dedim. "Bu gapni sizga kim aytdi bu? Jannat onalar oyog'i ostida" degan gapni kim aytdi sizga desam, "Hadisni o'qidim" dedi. "Hadisda o'qigan bo'lsangiz, hadisni to'g'ri o'qishni o'rganib oling oldin. Al jannatu tahta aqdam ummahatukum" deganlar. "Kum" demaganlar, "kum" deganlar. Mana qorakalarimiz o'tirdi. Sahobiylarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Jannat sizlarni tuqqan onangizni oyog'i ostida" deganlar. Onalarni demaganlar. Nima uchun onalarni deyilmaydi? Boyaga aytganday, Hindga tekkan o'zbek ayoli bola tug'sa ona bo'ladimi? Jannat shuni tagidami endi? Eriga xiyonat qilayotgan, bugun erini qo'lidan tuz yeb, non yeb, sizga tegib nima ko'rdim? Sizdagi lapashang inson bormikin dunyoda deb gap qaytarayotgan, erini san deb so'kayotgan ayollarni tagidami jannat? Harom yo'llar bilan, zino yo'llar bilan homilador bo'lib, bolasini tug'ib tug'ruqxonada voz kechib ketayotgan, podyezga tashlab ketayotgan, axlatga tashlab ketayotganlarni tagidami jannat? Bunaqalarni tagiga jannat munosib emas bir odamlar. "Namoz o'qiysizmi?" desam, "Namoz o'qimayman" deydi. "Siz jannat onalar oyog'i ostida" deyapsiz. "Ikkita navoraz bilan qiziz kelinni haydayapsiz, o'g'lingizni baxtsiz qilyapsiz. Siz o'zingiz insofan o'zingizga savol beringchi, jannat mani oyog'im ostida deb o'ylaysizmi? Shu gapga o'zingiz ishonasizmi? O'zingizni ishontira olasizmisan?" Boshini egib o'tiribdi. "Kelinga aytayapman, qizim bor, ket" dedim. "Nima kerak? Tanam 5 yil chidabsan shu g'urbatga, mana shu malomatga, san usan, san busan, sani otang u, sani onang bu" degan malomatga 5 yil bor, ket" dedim. "Men senga hozir bitta qog'ozga duo yozib beraman. O'sha duoni tahorat qilib, namoz o'qib, joy namozing ustida o'qiysan. Mana yangi yilga 10 kun qoldi. Xudo xohlasa qaynanang yangi yilni do'zaxda kutib oladi, Xudo xohlasa. Javob beraman shu gapimga" desam, "Voy bolam, meni kechiring, meni ahmoq qaynanasi kechiring" deb qo'rqmas ekansan-a dedim. Mana unda qilib ayollarimiz o'zini aldayapti-da, jannat mana oyog'im ostida.